Xo'sh, Haydarov, hamma imtihondan o'tibsiz. Xo'p. Oxirgi savolimiz bor. Oxirgi savolimizni topsangiz, demak, права ngizni beramiz, to'g'rimi? Oxirgi savol. Xo'p, savol shundan iboratki, mashxonada nechta lampochka bor? Lampochka? Beshta lampochka bor ekan. Topa olmadingizmi, Toy? A, lampochka Oltita edi. Oltita edi. Bo'ldi, bo'ldi. Keyingi safar tayyorlanib, yaxshilab tayyorlanib kelasiz. Ertaga imtihon olamiz. Mumkinmi? Yo'q, ha, keling, keling, keling. Yana kelibdilar. Xo'sh, bugun ham mayli qiynamaylik, a. Yana shu savol. Xonada nechta lampochka bor? Oltita. Yana topa olmadi-yu. Ha, bugun biz lampochkani olib kelmadik-ku. Sizlar olib kelmagan bo'lsanglar, зато men olib keldim. Trapping like the narco, narco. Got dope like.